O'zbekistonda hozirgi vaqtda aholini o'sish sur'atlari juda ham baland va globalizatsiya uchun migratsiya bu normal jarayon. Va O'zbekiston hozirgi aholini o'sish sur'ati bo'yicha ham yaqin orada mehnat kuchi bo'yicha donor bo'lib qolaveradi. Ya'ni yaqin kelajakda O'zbekiston mehnat kuchi bo'yicha donor bo'lib qoladi va bu fakt bilan kelishish kerak. Tan olish kerak va bu fakt bilan hisoblash kerak. Hisoblashish deganda O'zbekiston hukumati birinchi navbatda mehnat muhojirlarini Rossiyadan tashqari boshqa davlatlarga ham tayyor yoki bo'lmasam Rossiya Federatsiyasidan tashqari boshqa migratsiya uchun jozibaliroq, ya'ni imkoniyatlari kengroq, sharoitlari yaxshiroq bo'lgan davlatlar bilan migratsiya koridorlarini yaratishga intilish kerak va shu uchun chora-tadbirlarni ishlab chiqish kerak. Migratsiya uchun qulay va yaxshi sharoitli bo'lgan davlatlar bilan yaxshi aloqalarni olib borilishi va bu davlatlar uchun mehnat kuchini yetkazib berish bu birinchi navbatda aholini mehnat sharoitini yaxshilashga xizmat qiladi. Birinchi navbatda bu xalqaro toifalik kasb egalarini tayyorlash. Misol uchun ular orasida haydovchilar bo'ladimi, dasturchilar bo'ladimi, oshpazlar bo'ladimi, tibbiyot xodimlari bo'ladimi? Barchasini xalqaro standartlar bo'yicha, xalqaro miqyosda hujjati, ya'ni O'zbekistonda olinadigan ta'limi tan olinadigan darajada ta'lim sifatlarini joriy qilish kerak bo'ladi. Ya'ni bu bilan aytmoqchi bo'lganim, xususiy o'qishlarni yoki bo'lmasam shu migratsiya uchun yo'naltirilgan migratsiya kuchi yo'naltiriladigan davlatlarni balki o'quv dargohlarini O'zbekistonda kichik shaklda bo'lsa-da, o'quv kurslari misolida yoki bo'lmasam tayyorlov maktablari misolida har xil ko'rinishda birinchi navbatda O'zbekistonda xalqaro toifadagi kasblarni egallash imkoniyatlarini yaratib berish kerak. Misol uchun xalqaro toifalik oshpaz bo'ladimi? Xalqaro toifalik mehnat uchun, ya'ni tibbiyot xodimlari juda ham zarur bo'lgan Yevropa davlatlarida bunga ehtiyoj katta. Yoki bo'lmasam haydovchilik, dasturlash, dasturchilar kerak. Bularni barchasi O'zbekistondan sifatli kasb egalari bo'lib borilsa va O'zbekistondan sifatli kasb egalari kelishi borasida boshqa davlatlarda ham shubha bo'lmasa, unda mehnat muhojirlari uchun Rossiyadan boshqa yangi davlatlar ochiladi va bu davlatlarda muhojirlarni mehnat qilish faoliyati anchayin yaxshi va imkoniyatlar kengroq bo'ladi. Shu bilan birgalikda mehnat muhojirlarini hayoti ham bu darajada xavf ostida bo'lmaydi, chunki Rossiyada yaqin orada mehnat migrantlari uchun sharoitni yaxshilanishi albatta qiyinroq masala, sababi aholini o'zi ham yashash turmush tarzi boshqa, misol uchun Yevropa mamlakatlariga solishtirganda anchayin past. Bundan tashqari til Rossiyadan tashqari boshqa mamlakatlarni ona tilisi bor. Misol uchun Germaniyada nemis tili, ingliz tili va boshqa tillarni yanada yaxshiroq o'rganish, ta'lim sifatini oshirish va albatta O'zbekiston hukumati hozirgi sharoitda Rossiyada mehnat qiluvchi muhojirlarni sharoitini o'rganib, bu sharoitlar yuzasidan Rossiya hukumatiga tegishli o'zini tadqiqot natijalarini, o'rganish natijalarini bildirgan holda mehnat muhojirlarini sharoiti va huquqlarini yaxshilash borasida himoyasi borasida salmoqli va muhim takliflarni berishi zarur. Shunda Rossiya hukumati ham O'zbekiston hukumati bilan aloqalarini yomonlash niyatida bo'lmaydi. Bu tabiiy, shuning uchun qandaydir choralarni ko'rish ehtimoli katta.